Endi esa yurtimiz hayotiga oid ayrim xabarlarning sharhi bilan tanishing. Ko'chalarda tartib qoidalarini o'rnatish hamda qoida buzarliklarini oldini olish maqsadida boshqarmadan yo'l harakati xizmati avtomashinalarida yo'lga chiqqan yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi xodimlari viloyatimizning barcha hududlarida o'z faoliyatini olib borishdi. Bo'lim bo'l. Temir bilan molurat. Bo'lim bo'l, mana. Yaxshi. Men qarang, shantaj bo'la olmasman, kamerangizni. Ma'mur javobgar to'g'risida kodeksi 194-chi moddasi. Bundan tashqari karantin qoidasini buzyapsiz, niqob taqmayapsiz. Salomatlik bugun har narsadan ustun. Karantin qoidalari kuchaytirilgan bir paytda tibbiy niqob taqishni unutib qo'yayotganlar ham topiladi. Yo'q, hujjat. Men uyga hujjat. Raqam qayerda? Orqa tomon. Raqam o'g'irlab ketgan. Qayerda? Qachon? Ko'rib turganingizdek, bu kabi holatlar bir emas, bir kunning o'zida bir nechtani tashkil etdi. Talabini bajaring. Xo'p. Bizning qonuniy talabini bajarmaganligi uchun orqasidan kuzatib kelganimizda Termiz shahri Islomkarim ko'chasida, ya'ni Begoyim qorag'ada to'xtatib oldi. Haydovchi bizni qonuniy talabimizni bajarmasdan, avtomobilini kalitini o'ziga yaqin tanishiga berib o'rib ketdi. Voqea joyidan ketib qoldi. Transportator hozir ko'zdan kechirilgan. Kerak emas aka. Ushbu avtomashinalarning ham borar manzili jarima maydonchasi bo'ldi. Hamda tartibni va karantin qoidalarini saqlash maqsadida o'tkazilayotgan reyd tadbirlari davom etmoqda.